Малумки, давлятымыз рахбары тәшәббүсе белән йортымызда яшел макон умуммилли лойхасы элон кылды. Уның дайрасында жары елның 10 декабрьге кадар дарахт экиш бойча долзарп 40 куллик таргыйбат акциялары өткәзелеше белгиленде. Мәзкур тәшәббүсне куллап-куватлаган өсемлекләр карантины ва химоясы агентлыгы Ташкент вилаяты башкармасы тарафыдан хам көчәт экиш эшләре алып барылмакта. Хәзер шу хакта. O'simliklar karantini va himoyasi agentligi Toshkent viloyati boshqarmasi hamda Quyichirchiq tuman hokimligi tomonidan hududni yashil maskanga aylantiramiz shiori ostida ko'chat ekish aksiyasi o'tkazildi. Unda tuman hokimligi vakillari hamda faol fuqarolar hududning daraxtlar kam bo'lgan joylariga, yangi qurilgan inshootlar oldiga turli xil mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini ekishdi. Xususan tuman tibbiyot birlashmasiga ajratilgan hududda ham ushbu loyiha asosidagi amaliy ishlar jadal boshlab yuborildi. Muhimi bu yerda daraxtlar ilmiy yondashuvlar asosida mahalliy sharoitni, iqlimni va albatta tuproq unumdorligini inobatga olgan holda ekildi. Tumanimizda yashil makon umummilliy loyihasi bo'yicha 1,5 millionta ko'chat ekish rejalashtirilgan bo'lib, bugungi kunda 250 mingdan oshiq ko'chat ekildi. Shuningdek, Quyichirchiq tuman hokimligi tomonidan o'simliklar karantini va himoyasi agentligi Toshkent viloyati boshqarmasiga ajratilgan 2,5 gektar maydonga teng hududga ham yashil makon umummilliy loyihasi doirasida daraxt ko'chatlari ekildi. Toshkent viloyati Quyichirchiq tumanidagi zaxira yer maydonlaridan o'simliklar karantini va himoyasi agentligi tasarrufiga xorijdan keltirilgan ekish materiallari, o'simliklar urug'lari, ko'chatlari, qalamchalari va manzarali va mevali daraxtlarni ko'chatlari va urug'larini ekib sinash maqsadida shu 2,5 gektar yer maydoni pitomnik sifatida ajratib berildi. Hamma manzarali va mevali daraxtlar Toshkent viloyati o'simlik karantini va himoyasi agentligi inspektorlari tomonidan nazoratdan o'tkazilib, kasallik va zararkunandalardan xoli ekanligi haqida xulosa berilib, ekishga tavsiya berildi. Ekilgan ko'chatlar nafaqat hudud ko'rkiga ko'rk bag'ishlaydi, balki atrof-muhit ekologiyamizning ham yaxshilanishiga katta hissa qo'shadi.